17. 22. iyul günleri O'zbekistonda rekord darajada issiq bo'lishi kutilmoqda. Issiq +47 darajagacha ko'tarilishi mumkin. Bu haqida O'zgidromet rahbari Sherzod Xo'ja Habibulloh Xo'ja xabar bermoqda. Bu issiq havo to'lqini davomiyligi 5 kun bo'lishi prognoz qilinmoqda. Juda ham ko'plab tarmoqlarga bu issiqlikning ta'siri yaqqol seziladi. Shu vaqtgacha 1870-yildan buyon poytaxt Toshkentda havo harorati +45 darajagacha yetmagan.